nega mani qaynonam ertalab soat 5 da turg'izib, hovli supurtiryapti. Men o'zimni yaxshi ko'rmaymanmi shunchalik? Meni ichimda nima uchun meni odamlar jazolayapti? Nima uchun meni odamlar tarbiyalayapti? Men nima tarbiyasizmanmi? Meni aqlim yetarli emasmi bunga? O'zingizga savol bering. Shu savolga o'zingiz javob bergan paytingizda ular o'zgaradi. Men shunday qaynona-qaynotalarini bilaman, keliniga bunday bosimlarni o'tkazmaydi. Kelinlari ishlaydi, qizlarim mana o'zimni qo'limda ishlaydigan. Ham ishlaydi, ham farzandi, ham eri bor. Hamma tomonlama garmoniyada bo'lgan men ko'p kelinlarni bilaman. Lekin aksiga meni murojaatim. Siz uni o'g'li yaxshi-yu, uni o'g'lini puli yaxshi-yu, uni o'g'lidan tug'ilgan bolalari yaxshi-yu, uni ota-onasi brak. Bu qayerda haqiqat eting? Da, mir klassno сейчас развивается. Da, dunyo rivojlanyapti. Zo'r bu. Insonlar rivojlanyapti, ayollar rivojlanyapti, ayollar pul topishga o'tishdi. Bu xursand qiladi. Lekin bunday sizday rivojlana olmagan, bunga qurbi yetmagan, bunga kuchi yetmagan ota-onalarni nolga chiqarib qo'yish bu noto'g'ri. Bu iyarkiya qonunining buzilishi. Bu qonun buzilishi. Qaysi kim ko'zga ko'rinmaydi, lekin u ishlaydi. U avloddan avlodga o'tib boradi.